Bu kitobdan olgan xulosalarim beqiyos deb qo'rqmay ayta olaman, chunki kitobdagi berilgan voqea hodisalar ayni damda jamiyatimizdagi og'riqli jarayonlarni go'zal tarzda namoyon qilgan. Agar meni eshitib turgan bo'lsangiz, qani aytingchi, farzandingiz bilan qachon oxirgi marta dildan suhbatlashdingiz? Uning o'y-xayollari, qiziqishlari, kelajakdagi orzulari haqida muhokama qildingiz. Ular bilan birga vaqt o'tkazdingizmi? Ular shunchaki sizning mehringizni istaydi. Yonida uni qo'llab-quvvatlashingizni his qildiring. Sizning birgina qo'llab-quvvatlashingiz uni ulkan ishlar qilishiga undaydi. Bizni tinglashga ketkazgan vaqtingizga rozi bo'ling. Agar manfaat keltirgan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Kelgusida bundan ham qiziqarli, bundan ham manfaatli bo'lgan ilmlarni ulashishlikda davom etamiz.